8 dekabr o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi qabul qilingan kun munosabati bilan joylarda ijtimoiy soha obyektlari foydalanishga topshirilmoqda bulung'ur tumanida baxtimiz qomusi qabul qilinganligining o'ttiz bir yilligi munosabati bilan foydalanishga topshirilgan bolalar va o'smirlar sport maktabining zamonaviy binosi sportning o'n oltita turi bo'yicha shug'ullanib kelayotgan bir ming ikki yuz nafardan ortiq yoshlar uchun haqiqiy tuhfa bo'ldi loyiha qiymati uch milliard so'm bo'lgan mazkur zamonaviy binoda o'n sakkizga o'ttiz o'lchamdagi sport zal kiyinish yuvinish xonalari rahbar va texnik xodimlar uchun ishlash xonalari joylashgan shuningdek hududda workout maydonchasi katta va kichik sport maydonlari suzish havzasi ham mavjud bo'lib sportsevar insonlar uchun yaxlit kompleks shakllantirildi binoning foydalanishga topshirilishi munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda tuman hokimligi mas'ullari nuroniylar sportchilar keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi ular o'z so'zida yurtimizda sportni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish yo'lidagi say harakatlar va tuman yoshlari erishayotgan natijalarga to'xtalishdi bu majmuani qurilishini juda tumanimiz sportchilari xalqimiz juda ham minnatdor xursand bo'ldi avvalambor yurtboshimizga mingdan ming rahmat deymiz viloyat e, rahbarlariga tumanimizni hokimligiga mingdan ming rahmat deymiz shunchalik sharoitlar yaratilib mana hozirgi zamonaviy sharoitda e, mana shu dushlarimiz ishlamoqda mana shu yangi semich panelda qurilgan sport zalida kelajakda yetuk yaxshi sportchilar o'zbekiston chempionlari osiyo chempionlari, jahon chempionlari olimpiada chempionlarini yetishtirish bizning maqsadimiz Shunda sharoitni yaratgandan keyin bizda faqatgina mehnat mehnat va mehnat qilishimiz talab etiladi tadbir davomida quruvchilarga sovg'alar topshirildi ishtirokchilar sportchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. shuningdek oqtosh mahallasidagi 30 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining foydalanishga topshirilishi ham haqiqiy bayramga aylanib ketdi ma'lumot uchun mazkur davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti investitsiya dasturi doirasida 4 milliard 200 million so'm mablag'i vaziga qurildi 120 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkilotining ishga tushirilishi natijasida 15 ta yangi ish o'rni yaratilib mahalla ahlining bandligi ta'minlanishiga xizmat qildi oqtosh mahallasida bir katta yangilik bu yangilikning asosi davlatimizning bugungi rivoji bugungi bo'layotgan yangiliklar prezidentimizning tashabbusi bizning shu oqtosh mahallamiz viloyatimizning eng chekkasida joylashgan shu vaqtga qadar bu mahallada bironta bunday yangiliklar bo'lmagan mana bugunga kelib elimizning xalqimizning farovonligi yanada rivojlantirishga yo'naltirilganligi sababli bugun hech o'ylanmagan bir ajoyib bolalar maktabgacha tarbiya maskani ochilyapti bu maskanga davlatimizning qariyb to'rt yarim milliardga yaqin mablag'i sarflanib tumanimizda desak ham bo'ladi birinchi eng chiroyli bog'chalardan bittasi bo'lib turibdi o'tkazilgan tadbirda so'z olganlar so'nggi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar yosh avlod ta'lim tarbiyasiga qaratilayotgan e'tibor yaratilayotgan imkoniyatlar xususida to'xtalishdi tadbir ishtirokchilari shinam yorug' va zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan xonalarda bolajonlar uchun yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirishdi